Alo, Abbos aka, Real nechinchi o'rinda ketyapti? Anaqa Real birinchi o'rinda edi. Pastdan ko'rinmayaptimi? Menga qara, sen точно Barsachimisan? Ha? Nimaga PlayStation kirganda Real tanlab o'ynaysan? Siz yaxshi e'tibor beryapsiz mokallangiz bilan biz ikkita o'yindan beri 10 kishi bo'lsak ham eplab yutyapmiz. Bir kishi chiqib ketsa ham baribir 11 tasizlar. Nimaga? Hakam ham sizlar bilan o'ynaydi-yu. Menga qarang, Barsachi, sizlarga Instagram pul to'laydimi? Nimaga? Ha, bu o'yindan keyin faqat kommentda o'tirib negativ yozib o'tirasizlar. Barsachi, El Klasiko kelyapti, tuyib yuboramiz, vajohatda kelyapmiz. Ha, 5 ta o'yindan beri ko'ryapmiz vajohatinglarni. Aka, buni gapiga e'tibor bermang, gapiraveradi. Sizni oldinda qiyin o'yinlar kutyapti. PSG bilan o'yin bor. Shuning uchun buni elegant generatordan olib oling. Nimaga? Endi o'yinda свет inglar o'chib qolsa yordam beradi-da. Kamigachi доставка lari bor aka, servis xizmatlari ham bor. Hamma yo'g'i чётко da. Nima, o'zidan o'zi kelib reklama uryapsiz? Men ham realchiman-da aka. Uka, mana oddiy to'p bo'lsa ham uni akangga berib qo'y. Nimaga? Ha, Yamal oltin to'p ololmadi.